Assalomu alaykum. Avvalambor aziz vatandoshlarim. Shahrisabz shahriga eng chiroyli ko'chatlarimiz yetib keldi. Bu mahsulotdagi ko'chatlarimizni xalqimizga taqdim etishdan oldin ko'chatlarimiz zamon talabiga javob bera oladigan va eng chiroyli gullarni o'z ichiga oladigan ajoyib ajoyib ko'chatlardan iborat. Mana shu ko'chatlarimizni har birini xonadonlarga yetkazib berish va bu ko'chatlarni noyob ko'chat ekanligini xalqimizga bildirish. Har bir ko'chatda o'zicha 7 xil kamalak ranglik rangini o'z ichiga oladigan xususiyatlari bor. Gullarimiz o'zgacha, o'zining maftunkorligi va inson fayzini, har bir xonadonni ko'rinishini olamga chiroyi bilan ko'rinishidagi har bir rangi inson qalbini yoritadigan va har bir insonni o'ziga mahliyo eta oladigan ko'chatlarimizdan iborat. Marhamat, sizlar uchun yaqinlashib kelayotgan bahor faslini ko'chatlarni ekish oldidan boshqa joyda, boshqa manzildan olmasdan mana shu manzilga yetib kelib shu ko'chatlarni olishingizni va ekishlaringizni bildirib qolaman.